Yo'l, sen uchun katta ziyofat tayyorladim. U yerda juda ko'p narsa bo'ladi. Amaki, hammasini o'zingiz tayyorladingizmi? U ham tatib ko'rishi kerak. Yo'q, buni albatta tatib ko'rishing kerak. Ol. U haq. Bir o'zim qiynalishim mumkin. Sen ham tatib ko'rishing kerak. Ah, yangi qurbon kelyapti. Men bu dodokni o'zim qazib oldim. Biroz garmdori qo'shib qovurdim. Xo'sh, xushbo'y ekanmi? Gapir. Bu dodokmidi? Bilmagandim. Menimcha, yo'lga bemazasi tushib qolgan. Yana tatib ko'rchi. Hidi g'alati ekan. A, g'amxo'rligingizni judayam qadrlayman, biroq buni boshqa yeyolmayman. Ha, tushundim. Bu senga mos tushmagan bo'lsa kerak. To'g'rimi? Ha? Dangu bilan Chanuk buni oxirigacha yeb qo'yishadi. Sizlarni birga ko'rishdan juda baxtliman.